Bugun albatta tugataman. Bu ixtiro hamma narsani o'zgartirib yuboradi. Tayyor. Agar hisob-kitoblarim to'g'ri bo'lsa, bu meni 2150-yilga olib boradi. Qayerdaman? Nahotki bu o'sha kelajak bo'lsa? Nega hamma yoq vayrona? Qoch! Tezroq yashirin! Ular kelishyapti. Agar hozir ketmasak, hamma narsa tugaydi. To'xtanglar. Men sizlardan qo'rqmayman. Menda qurol yo'qdir, lekin menda bilim bor. Mana buni ko'ringlar. Mana bu sizlarga. Endi o'z tizimingiz bilan o'zingiz olishing. Rahmat do'stim. Sen bo'lmaganingda men buni uddalay olmasdim. Seni hech qachon unutmayman. Kelajak hali yozilmagan. Uni hozirdan boshlab asrashimiz kerak ekan.